Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Salomon. Xo'p, mana bedanalarimiz bu yil oxirgi boqishimiz, shu bilan bahorda boqamiz. O'sha aksiya 500 so'mlik aksiyani yana oxirgi marta nima qilmoqchimiz. Xo'p, 18, 19 oktyabr kunlari, mana shanba, yakshanbaga aksiyani davom ettiramiz. Manzilimiz Namangan shahar Yuksalish mahallasida. Adres, lokatsiyalarni yozamiz, telefon nomerlarini yozamiz. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Xo'p, bular hali sal kichikroq, so'yadigan emas, bir hech yo'q bir 10 kun boqib, keyin so'ysa bo'ladigan bo'ladi. Shifobaxsh bedana go'shtlari dori bo'ladi, xudo xolasa. Yaqinlarga tarqating bu e'lonni, imkon boricha ko'pchilik kelsa foydalanib qoladi.